Onang boshqa tug'ib bera olmaydi endi unaqa akani. Agar haqiqiy bir iymoning bo'lsa, Allohni borligiga iymon keltirgan bo'lsang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ummatiman deydigan bo'lsang, akangni avvalambor ota-onani qadr qimmatiga yetmasang, meni nazdimda u haqiqiy ma'nodagi, tom ma'nodagi musulmon emas u. Chunki musulmonman deb ko'kragini keradigan erkakmi, ayolmi, opa singilmi orasidagi mehr muhabbat faqat boshingga ish tushganda aka deb yig'lab borma, u shunda ham seni boshingni silaydi, lekin ertaga u o'zingni bir umr vijdon azobiga qo'yib, akangga bir gap bo'lib qolganda yugurib borib nomiga dejurniy u yerda chopon kiyib turganing u itga ham kerak emas, u hech kimga kerak emas. Sandan boshqalar ham turib beradi u yerda. San bo'lmasang ham u yerda uni chiroyli dafn qilishadi, chiroyli ma'rakalar ham o'tib ketadi. Sansiz to'yi ham o'tadi, yaxshi kuni ham o'tadi. Gap unda emas. Gap uni doimiy unga bo'lgan muhabbatda, doimiy e'tiborida bo'lib turishingga, e'tiboringda bo'lib turishi kerak bu odam. Aka, yaxshi o'tiribmiz, biroz senga shunday bir koriga yarab turishing kerakda. Mayli, u moddiy jihatdan emas, men sen senga $100 berma. Shunchaki aka, yaxshi o'tiribsizmi? Bormisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Deb bir shunchaki og'zim bir telefondami, mayli ko'rishmi, e'tibor qaratib shunga bir hol ahvol so'rab, aka men turibman, mana ukangiz bor, nima unaqa qilasiz deb dalda berib, xuddi bir qo'lingdan hamma narsa keladiganday qilib, yorib yuboraman degandek qilib akangga ko'ngil berib, aka nima his qilasiz? Nima ukangiz bor, men borman, ana falonchi bor, akangiz bor, nima his qilasiz? Akangga ukasi bor degan bir ajoyib bir nimani eslatib qo'yib tursang, shuni o'zi kifoya. U albatta unga moddiy tomonlama qo'lingdan kelmasa ham chiranib yordam qilishing shart emas. Mana bunaqa yordamlar undan ham zo'r bir mehr muhabbat turgan paytda. O'shaning uchun men aytamanki,